Sahobalar aytadilar, Peygamberimiz aleyhisselam vafatlardan ozgina oldin bir necha kun burun qabristonga bordilar. Sahobalarni qabrlarini tez-tez ziyorat qilardilar o'zilar. Ular bilan xuddi tirik odamga salom bergandek salom berardilar. Assalomu alaykum ya ahlul qubur, ahlul diyor, diyorul mu'minin, ey mu'minlar diyori, biz ham sizlarga yetishamiz deyardilar. Xuddi shunaqa qilib qabrni ziyorat qildilar. Keyin Uhud maydoniga borib, Uhuddagi shuhadolarning shahid bo'lganlarini ziyorat qildilar. Va shu yerda turib bir gap aytdilar. Muslimon us. Men do'stlarimni sog'indim, mushtoq bo'lib qoldim ularga. Turgan sahoba hayron bo'lib, Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, biz emasmi do'stingiz dedi. Shunda ularga qarab, yo'q, sizlar mani sahobamsizlar. Do'stlaringiz kim? Do'stlarim mendan keyin meni ko'rmasdan mani payg'ambarligimga iymon keltirgan ummatim dedilar. Siz ham u sog'inchga yarasha Allohumma solli ala Muhammad dey. Bu rasulimizning sog'inchlariga javobimiz bo'lsin.